yana bitta savollardan bittasi javob bermoqchi edim bu azospermiya ya'ni bolalar savol berganda manda urug'im nol chiqdi deb aytishadi endi 'shu so'zni yodlab qolish qiyin bo'ladi baribir bitta so'zni o'sha azospermiya degan so'zni eslab qolish kerak azospermiya degani bu o'sha eyokulyatni tarkibida spermatozoidlarni chiqmasligini azospermiya deymiz ba'zida даже doktorlar ham tushunishmaydi de, aspirmiya deyishadi aspirmiya degani u noto'g'ri so'z u qachon umuman hech nnarsa chiqmaganligini aspirmiya deymiz u de. holat qachon bo'ladi o'sha ba'zi bir operatsiyalardan keyin umurtqa jarohatida yoki qandli diabetli kasallarimizda aloqa bo'ladi orgazm bo'ladi дaje ularda ekulyatsiya bo'ladi lekin ekulyatsiya bo'lgan paytda tashqariga hech n narsa otilib chiqmaydi shuni aspirmiya deymiz de. azospermiya to'g'risida ketyapti demak u bilgan emas uylandi uylangandan keyin homila bo'lmadi qanaqadir doktorga bordi lekin buni azospirmiyani bilish uchun maxsus laboratoriya bo'lishi shart emas luboй anaa mikroskopda bunda ko'rilganda urug' bor yo'qligini aytib bersa bo'ladi demak azospermiya deydi azospermiya bo'lsa mana yana ko'p holatda bolalar tushkunlikka tushib qolib o'sha o'zini shunchalik depressiya holatda bunga tushib qolishadi demak o'sha hayot qiziq emas demak manda hech qachon bola bo'lmas ekan degan narsa bilan o'zini yeb tashlasadi man aytmoqchimanki azo bu приговоr emas ya'ni sudni qarori emas sizni o'limga hech kim hukm qilgani yo'q azospirmiyada agar bo'ladigan bo'lsa buni ko'p holatlari bor uni yarmi holatida obstruktiv azospermiya deymiz ya'ni urug' chiqarish yo'llarini yopilib qolishi yana bitta qiziq narsa shu yerda ko'pincha bizani qovus ichidagi ba'zi bir xirurg urologlarimiz androloglarimiz tushunishadiki o'sha duktus bor o'sha duktus yopilib qoladi deb yoki pridatkada yopilib qoladi deb shunaqa ya'ni vaza nima vaza yoki vaza epidema har xil antz qiladigan operatsiyalar qiladigan har xil holatlar ham bo'lgan bu g'irt ahmoli va umuman bu bizani fanimizni yaxshi tushunmaydigan odamlarni qilgan ishi hisoblanadi ya'ni obstruksiya deganimizda o'sha mayda urug' chiqaruvchi o'sha ka bor o'shalarni yopilib ketishini biza obstruksiya deb aytamiz demak hujayralar nimani ichida agar olib qaraydigan bo'lsak tuxumni biopsiya şey qilib oladigan bo'lsak mana masalan man oldumda, şu, xarkıl, gyan, o, bar, oşa, o, mani oldimda shu har xil gistologiya qilgan rasmlarimiz bor o'sha bemorlarimizni holati bor mana bu holatda kletka sir toli deymiz ya'ni umuman spermatozoidlar yo'q и bo'lishi ham mumkin emas chunki bu yerda daje urug' ishlab beradigan ona hujayrachalarni o'zi yo'q hujayralarni o'zi yo'q yoki bazi mana bu yerda oladigan bo'lsak bu holatda masalan o'sha yerda bitta ikkita uh, spermatozoidlar yetilib chiqqan bor lekin bu holatda ham u holatda ham azospermiya hisoblanadi mana bu holatda agar bitta ikkita o'sha spermatositlar bo'ladigan bo'lsa ya'ni bular ozе olinib bu buyoqqa tashqarida ayolini tuxum hujayrasiga qo'shilib iksi deymiz shunaqa protsedurani amalga oshirib turib masalan homila qildirib o'sha homilani ayoliga o'tkazdirib qo'ysa farzandli bo'lib ketib qoladi demak o'sha o'ha bo'lgan holatda hech qanaqa tushkunlikka tushilmaydi o'n uh, martalab analiz topshirishni hech qanaqa keragi yo'q hech qanaqa dori doktor yozib bergan bo'lsa hozir har xil dorilar chiqib ketgan shu dorilarni ichida masalan o'zbekistonda yo'q lekin shunga o'xshagan haligi urug'ni rasmini solib qo'yib bitta urug'ni ikkita qilib beraman degan har xil uh, maks paks dorilar forlar chiqib uh, ketibdi hech qanaqa bitta urug'ni yo'q davolab bo'lmaydi hech qanaqa dori buni tashqariga chiqartirib ab qo'ymaydi abstruksiya bo'ladigan bo'lsa tem boлее agar ıı, bu bemorlarni haligi aytsak sizga varikatsiyangiz bor ekan varikatsiyali operatsiya qilish kerak deydigan bo'lsa bu bo'lmagan narsa hech qanaqa o'sha varikatsiyali operatsiyalarni qildirish kerak emas to'g'ri mutaxassisga kelish kerak reproduktologga reproduktolog ko'radida nima analizlarni qiladi desa sizga o'sha qilib beradigan payt qiladigan narsani birinchi bu obstruktiv azospirmi yoki no obstruktiv noabstruktivzpirmi buni ajratib olamiz agar abstruktiv azispirmi desa darrov tuxumi ichidan o'sha biopsiya qildirib hech qachon boshqa joyda urug' bor ekanmi yo'qmi deb biopsiya ham qildirmang chunki siz biopsiya qilganingizdan keyin chandov bo'lib qoladi avtoiun protsesslar bo'lib qoladi keyin ixs qilamiz desak u yerda katta muammo bo'ladi hech qanaqa urologga qildirish kerak emas faqat eko laboratoriyasida agar sizni ayolingiz bugun mana e, punksiya qilindi bugun eksi qilish kerak bo'lsa shu kuni biopsiya qilib sizni ya'ni uni maxsus biopsiyani qiladigan o'sha apparati bor mikroskop tagida qilinadi olib e, maxsus rastvorlarda u spermatozod eritib embirologiya laboratoriyasiga beriladida sizga iksi qilinadi yoki u yaxlatiladi keyingi holatlarda masalan o'sha siz o'tbetga chiqib ketadigan bo'lsangiz turmaydigan bo'lsangiz boshqa qilmaydigan bo'lsangiz yaxlab qo'yilgan o'sha spermatozoidlardan keyin sizga ik qildirib bersa bo'ladigan bo'ladi endi ikkinchisi masalan sizda обстruktivный emas ekan azospermiya ddi de, demak уже yo'llari ochiq u lekin o'sha rma juda sekin bo'lyapti agarda o'sha sekin bo'layotgan bo'ladigan bo'lsa bu hol bu holatda ham mana golshteyn yoki o'sha chen qilingan ma'lumotlarda mana bu yilgi san diagoda olingan oxirgi o'sha nimalarni reproduktologlarni kongressidan olib qaraydigan bo'lsak o'sha eng past bo'lganda ham daje kimdir biopsiya qilib bir chetkasidan jonson bo'yicha bal, ikki ball bir ball deb bergan bo'lsa ham boshqa zonalarda misol uchun bo'lishi mumkin ekan shunday holatlarda de, ochiq deydi ekstraksiyali biopsiya qilish maslahat beriladi ochiq o'sha ekstratsiyali biopsiya qilinadigan bo'lsa ayoli punksiya olgan kuni o'sha eko laboratoriyasida shunda o'ttiz foizgacha spermatozoidlar topilar ekan demak o'ttiz foizgacha spermatozoidni topsa o'sha frey spermatozoid bilan demak iki qilish mumkin keyin yoki o'sha embrionlarni yaxlatib qo'yib keyin o'sha nima krio transfer qilish mumkin bo'ladi ya'ni urug' chiqmadi degani hech hechni narsa emas ekan hech qanaqa borib unda urologlarda yoki androloglarda oylab oylab e, borib davolash kerak emas bu demak laqatron sizni o'sha pulingizni olmoqchi bo'lib qilingan narsa тем более mana bunaqa har xil bo'lar bo'lmas halig urug' ko'paytirib qo'yadi boshqa qilib qo'yadi deb berilgan dorilarga ishonish kerak emas ular hech qanaqa sizga yordam berolmaydi uni o'rniga nima qilish kerak siz o'zingiz ham bilib oling azospermal faktor deydi o'sha azospermal faktor analiz topshirasiz bu pcr bilan qilinadi ya'ni azospermal faktor degani igrik xromosoma hammamiz sakkizinchi sinfdan bilamiz erkaklarda x va y xromosoma bo'ladi o'sha y xromosoma erkaklik xromosomani qarang kороткий kichkina tomoni bor длинный tomoni bor shuni loks deb aytamiz a b s loklari bo'ladi agar a b loksd de ya'ni o'shayerda programmada ochiq joy qolib ketgan bo'lsa probel qolib ketgan bo'lsa demak bu odamda bola bo'lmaydi degani bu kam holat juda kamdan kam uchraydi lekin s holatidabo'lsa de demak bu odamda haligi aytdikku siz nim biopsiya qilib urug' qidiramiz deb shu biopsiya qilib urug' qidirsak shu odamdan urug' topolmaysan degan bo'ladi bu bu juda zarur analizdan bittasi ikkinchisi ingibin b degan analiz bor bu eng murakkab analizlarni bittasi uni maxsus apparatda maxsus o'sha reaktiv bilan qilinadi uni uncha muncha laboratoriyalar olib kelolmaydi unda bu narsa yo'q maxsus andrologik laboratoriyalarda ishlatiladi bu juda qimmatga tushadigan narsa ingibin to'g'ridan to'g'ri urug' borligini yo'qligini ko'rsatib beradigan marker hisoblanadi faqat ingibin o'r hech qanaqa fsg psg testoteron hech narsa aytib bermaydi faqat ingibin b shu ingibin b bir yuz qirq yetti bo'lishi kerak eng kamida bir yuz qirq yettidan yuqori bo'ladigan bo'lsa demak yana bu sani urug'ing yo'q bo'lsa ham tuxumingni ichida urug' bor degani hech qanaqa biopsiya olib uni tekshirish kerak emas siz masalan biopsiya olib tekshirdingiz masalan mana tuxum o'sha doktor bitta chetini kesyaptida bitta bo'lak olib shuni ko'rib beryapti bu yerda yo'q deyapti bu yerda yo'q bo'lsa mana bu yerda yo'q degani emasku qozonga bunday cho'micib chiqdingiz bundaq olsangiz go'sht chiqmadi degani qozonga ovqatga go'sht solinmadi degani emasku keyingi chiqsaiz o'sha lekin ingibin degan narsa o'shani ichida go'sht bor deganda qozonni ichida aytib beryapti urug' bor deb bunaqa holatda ochiq otkriti bipsiya deymiz ochiq ekstraksiya ya'ni mislan tushuntirmoqchi bo'lsam siqib boshqachasiga o'sha butun tuxumni ochib ikkita pallasini endi nima o'sha ichida borini buyoqqa olamizda shuni ichidan urug' olamiz va o'sha urug'ni keyin homila qilsak bo'ladi ingibin kerakli darajada bo'lsa demak tuxumni ichida urug' bor deganini bildiradi undan keyin mana shunaqa holatda dnk fragmentatsiya bilan keyin katpi degan narsa qilinadi bu nima degani katp degani agarda shu odamda urug' chiqmayotgan bo'lsa qanaqadir bir kasalliklar genetik kasalliklarni hisobiga bo'layotgan bo'lsa shu genetik kasallik bormi yo'qmi ayniqsa mana klayfetr kasallik kalman kasalliklari kontagenera bular hammaligi esa o'sha genetik kasallik hisoblanadi bizar ka qilayotganimizda o'sha xromosomlarni jinsiy xromosomlarni o'rganib chiqib va e, boshqa xromosomlarni o'rganib chiqib aytamiz bu nasldan o'tadigan kasal masalan sani olib buni hozir dае topi qilsak bo'lsa nima muammo bo'ladi yoki bu nasliy kasallik sanda urug' bo'lmasligini sababiga mana mashhu bo'lgan deb uni ettirsak bo'ladigan bo'ladi va shu spermatozoidni agarda karatipi buzilgan bo'lsa ishlatishga yaraydimi yaramaydimi unga ham javob olingan bo'ladi demak keyingisi dnk fragmentatsiya bu dnk fragmentatsiya degani bugun faqat maxsus azo bo'lganda emas o'zi hamma o'sha bepushlik erkaklarga hammasiga qilish shart bo'lgan analizlardan bittasi hisoblanadi biza bir necha yillardan beri o'sha o'zimizni laboratoriyamizda o'sha dnk fragmentatsiya qilamiz bu degani nima degani urug' zo'r yuz foiz подвижный bir milliard urug' ham bo'lsin deylik lekin bola bo'lmaydi shu odamda agarda shularda dnk fragmentatsiya buzilgan bo'lsa nima degani dnk dnk nk degan narsani o'zi maktabdan bilamiz aminokislotalarni цепочкаsi ya'ni boshqacha aytsa butun odam shu programma bu butun butun programma shu programmalar mana maşır, shu dnkdan masalan tashkil topgan bo'ladi nasldan naslga o'tkazayotganda od o'sha so, otadan olib dnk ni onani nimasiga dnksiga qo'shadida bitta butun dnk hosil qildirib agar shu dnk larda boshqacha aytib sinib ketgan bo'lsa ko'zga oldiga parchalanib ketgan bo'lsa qanaqa qilib u butun bo'ladi singan idishda endi boshqacha tushuntirsa singan idish ekan shu singan sinmaganligini bildirib beradigan narsa dnk frigmentatsiya deydi bizada uh, androloglarimiz ham qarashmaydi o'sha uh, тем более endi buni eko laboratoriyasida kim ekoga yubormoqchi bo'lsa buni ko'rish kerak даже ko'p uh, mana maqola chiqdi va biza e, o'sha denverda mana e, los, na, o, bu yil e, bo'ldi oldingi yil san um, sanziagada ham xuddi shunaqa maqola bo'lgan dnk fragmentatsiyasi to'g'risida amerikada bugun даже qozog'istondan ham mana ko'p doktorlar borishdi уже amerikaga kamdan kam borishardi uyrdagi o'sha embriologlarni va reproduktologlarni kongressiga butun dunyo kongressiga eng katta maqolalardan bittasi shu to'xtatib reproduktovloglarni to'xtatyapbiz hozir butun dunyoda butun dunyoda uje eko emas iksi qilinyapti va hammasi oll free protokol deydi ya'ni hamma embrionlarni yaxlatib ayol kishiga свежий qilib o'tqizdirmasdan bir necha oydan keyin ayol o'sha tayyor bo'lgandan keyin qaytanib tiklangandan keyin uni bachadoniga o'sha eritilib uh, yaxlatilgan embrion o'tqazib qo'yiadi shunda shанс katta bo'yaptid и bemalol o'sha ayol uh, tug'ib beryapti shunda aytilyapti dnk ni tekshirilmagan dnk frigmentatsiya tekshirilmagan qilingan eko vaikida deyapti 50% gacha problema deydi dnkdan deydi qarang a biza hech kimni tekshirmasdan hali eko qilib yotibmiz endi ofriz protokol o'sha yaqlatib qo'yib katta rezultat oladigan bo'lsak o'sha urug'iz yo'q kimdir mana tursiyaga borib kelyapti 20% dan oshiq o'sha yerda rezultat bo'lyotgani yo'q bordida kelyatti aka borgandim ikki marta mana ikki marta rezultat bo'lmadi ha bordi samolyotda uchib bordi u yerda uch hafta turgan ikki hafta o'sha stimulyatsiya qilganda darrov o'sha friz nima свежий embrionni подсадка qilgan nimaga yaqlatib qo'ymadi chunki yaqlatib qo'ygan bo'lsa ayol kishi ikki oydan keyin yana qaytib borish kerak o'sha yerga ikki oydan keyin qayta borish kerak keyin uni rezervi kam masalan zaxirasi kam zaxirasi kam bo'lsa garmonlari past bo'ladigan bo'lsa unaqa короткий protokol bilan bu ayollarda nimani kerakli darajada folikularni yetishtirib bo'lmaydi demak long protokol deymiz maxsus so, o'sha antzi garmonlar bilan ayollarni tayinlab olishimiz kerak oldin dam berdirib o'sha so, nima qildirib keyin uzun длинный protokolda qilsak unda ayolda ikkita emas to'rtta emas o'sha so, o'ntalab folikul yetilib chiqadi unda shans juda katta bo'ladi ayniqsa yoshi katta ayollarda amerikada kech turmushga chiqishadi kech turmushga chiqadi o'ttiz yoshdan keyin ko'p kelganlarni yoshi o'ttiz beshdan yuqori bo'ladi shuning uchun u yerda o'sha o'ttiz foiz atrofida haligi rezultatda juda past ekan deb man nima qilgan edim lekin o'shada rosa katta man tajriba orttirib oldim yoshi katta ayollar bilan ishlaganda va e, yoshi katta erkaklarni nima muammolari bo'lishi bunaqa bizada o'n sakkiz yigirma yoshda turmushga chiqish yo'q o'n sakkiz yigirma yoshda juda yaxshi bo'lishi kerak rezulьtат тем боле eko yoki eksidan chunki rezervi yaxshi shu rezerv past bo'ladigan odamga hech qachon bu короткий protokolda qilgan sizni stimulyatsiyangiz yetarli bo'lmaydi yana ikki oydan keyin qaytib borishingiz kerak yana samolyotga bilet olishingiz kerak yana gостиницаda turish kerak man yomon demoqchi emasman lekin o'sha nimadan kelgandan keyin bizani xalqimizni borib bekorda pulini o'sha yoqqa tashlab kelyapti kerakli natijani ham olayotgani yo'q yaqinda mana qonun qabul qilishi kerak shu kunlarni ichida mana kutyapmiz mana katta обсуждения ketyapti boshqa qildiryapti agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa urug'i chiqmagan bo'lsa uni oldin o'sha tekshirtirib olib sizda nimaligini bilib olib obstruktiv zingbin boshqa aytgan narsalarni ko'rdirib olib siz tayyor bo'lsangiz nima qilishga tayyor bo'lsangiz kerak bo'lsa даже yaxlatib qo'yish ham mumkin bo'ladi o'sha so, materialni olib yaxlatib qo'yib biz amerikada shunaqa nimaga erishdikki bekordan bekor ayol kishiga stimulyatsiya berib uni tuxum hujayrasini olishdan oldin o'sha erini oldin tayyorlab uni biopsiya qilib urug' chiqqandan keyin sandan urug'ing topildi mana yaxlatib qo'yyapmiz endi ayol kishini bemalol stimulatsiya qilib punksiya qilsak bo'ladi desa u ko'proq эффективныйрoq bo'ladi ko'proq эффективный bo'ladi u yoqda endi mana shunaqaki masalan erkak kishida biopsiya qiladida chiqmasa donorni ishlatib oradi endi bizada u narsalar to'g'ri kelmaydi hech kim xohlamaydi g'alatizroq bo'lishni baribir o'zimizni o'sha nimamizga to'g'ri keladigan narsani olamizda endi shuning uchun oldin topib olib uni yaxlatib qo'yib keyin harakat qilinsa to'g'ri bo'ladi demak xulosa qilib aytganda o'sha ham yetmish foizgacha urug' topib iksi qilsa bo'larkan voz aytadiki agarda deydi sanda morfologiya kryuger bo'yicha kruger bo'yicha deb aytamiz bu qanaqa morfologiya yaqinda bitta uh, juda ko'p permagrammalai olib kelishadida yozib qo'yibdi morfologiya po kryuger ellik foiz oltmish foiz tovba qildim tushunmagan odamlar bizani haligi uh, xalq o'zi ham tushunmay qoladi kryuger degani siz uchun tushuntirib bermoqchiman bu yuztadan to'rttani tanlab olish to'rtta eng zo'rini tanlab olish so, o'sha eng zo'rini nechtasini tanlagan bo'lsaniz shuncha foiz hisoblanadi besh foiz olti foiz zo'ri dahshati yo'q hozir man necha yildan beri ishlaymiz mana amerikada ham bo'ldik boshqas oxirgi o'n besh yilda man eng katta ko'rgan yetti foiz kruger ko'rganman undan yuqorisini ko'rgan emasman eng yaxshi bo'lganda to'rt foiz bo'ladi to'rt foiz bo'lsa demak bu ichki bosdaqilish uchun ikkov qilish uchun yaraydi qolgan pasti bo'lsa uch bo'ladigan bo'lsa osha isi qilish kerak shuning uchun butun dunyo уже butun dunyo hammaga iksi qilishga o'tib ketdi hozir hech qatta uже eko qilinayotgani yo'q keyin nimaga o'tishdi tabiiy tsikldan hech qanaqa dori ishlatmasdan turib o'sha kam xarajatli lekin hali kerak bo'lsa ozgina yordam beruvchi mayda dorilar bilan birga o'sha tabiiy tsiklida folyukulani bu yoqqa oldirib urchitib bachadonga o'tkazdirib qo'yish all frez o'sha uh, x o'sha qilinyapti bu boshqacha aytganda farm kompaniyalarni dorisi ishlatilmaydi demak farm kompaniyaga yoqmaydi kongresslarni kim bizada спонсировать qiladi doktorlarni kim olib boradi uyerga ko'tartirib o'sha dorisini yozib bergani uchun o'sha farm kompaniya olib boradi eak farm ma yoqmayd maqola olib borsangiz o'sha jurnallar ham o'sha kompaniyalarga qarasha sizni maqolangiz ham chiqmaydi o'shayerda chiqqan amerikadagi olimlarni eng ko'pi yetishyapti farm kompaniyalarni endi klinikaga oyog'ini bostirishimiz kerak emas ularni aytganini qilishimiz kerak emas haqiqiy haqiqiy ilmni qilishimiz kerak deb demak o'sha bu haqda ham to'g'ri narsa bor bu ham haqiqat dorilar kerak albatta dorilarsiz hechn qilib bo'lmaydi lekin ustasini ustasi bo'ladigan bo'lsa shu ham естественный цикл ham o'sha biopsiya qildirib nima aytamiz ochiq biopsiya qildirib ekstraksiya um, bilan urug' topib естественный sиkлda demak e, homila qilayotganini va homilani o'tkazganini ko'rdim va shunga intilishimiz kerak ekan degan xulosa chiqardik agarda biza qo'shnimga e, qarab intiladigan bo'lsak shu qo'shnimday bo'laman lekin bittata o'sha nufuzli davlatdagi o'sha bugungi kundagi o'sha ilmda eng yuqori narsaga qarab intiladigan bo'lsak tezroq qo'shnimdan ham boshqasidan ham o'tib ketamiz man qo'shnimdan ancha orqada ekanman qo'shnimga yetib olsam ham qaniydi degan fikr bor to'g'ri bu narsa lekin o'sha qo'shnimdan emas osilsang baland doriga osil deydi o'zbeklarda os demak de, o'sha balandroq doriga osilish to'g'riroq bo'ladi deb aytmoqchiman de, az demak приговор emas urug'ing chiqmadi desa nol degan bo'lsa qo'rqish kerak emas man aytgan shu uh, yuqoridagi tekshiruvlarni uh, qilib to'g'ri o'sha markazlarga murojaat qildirib o'sha uh, uh, exsi bilan uh, uh, ori -pr protokol bilan uh, homilali bo'lishingiz mumkin kanalimizga obuna bo'lishni unutmang yana keyingi safar ko'rishguncha xayr